Assalamualaikum. Bu videomuz maşinani endi haydashni o'rganayotganlar uchun maxsus qilinyapti. Video davomida maşinani kichkina detallarigacha ko'rsatib, o'sha maşin haydashni endi o'rganayotganlarga tushuntirib ko'rsatishga harakat qilaman. Bugun birinchi darsimiz, boshlaymiz. Birinchi mashinaga o'tirib olganimizda eng birinchi qiladigan ishimiz sirenalarni o'zimizga to'g'rilab olishimiz kerak o'rindiqda. Mana bu orqa qismi ham o'sha yopishib turishimiz kerak bemalol. Keyin yana bir eng asosiy qiladigan ishimiz kamarni taqib olamiz. Boshidan bu kamar taqishni o'rganganimizda keyin odatiy hol bo'lib qoladi. Hech qachon esdan chiqmaydi. Buning ikkita foydasi bor. Birinchisi o'zimizda hayotimiz xavfsizligi, ikkinchisi jarimalardan foyda qilamiz. Bu nima vazifasi bor buni? Mana bu pastki tarafi odamni bosib turadi, shu nimaga, sidenaga qisib turadi. Mana bu tepasi bemalol nima qilishga hech qanaqa xaraqit bermaydi mashinani boshqarishga. Shunchunam eng avvalo sidenani to'g'rilab joylashib olgandan keyin hech qanaqa zarari yo'q. Xo'p, mashinaga o'tirdik. Men hozir Nexia 3 avtomobilida ko'rsatyapman sizlarga. Hamma mashinada haydashni o'rganib olganlaringizdan keyin hammasi bir xil bo'laveradi. Xo'p. Birinchi o'rinda bizga nima kerak? Mana bu rul. Rulni o'zimizga qulay moslashib olishimiz kerak mashinamni hayajonlanmaslik uchun. Birinchi haydashda yo'q. Xudo xolasa o'rganish oson bo'ladi. O'sha o'zimizda kerakli holatimizda hech qanaqa begona bo'lmas kerak bizga mashinadagi detallar. Rul mana o'tirib oldik. Xo'p, haydovchiga eng kerakli bo'lgan mana rul. Mana bu skorost richagi va qo'l tormozi va pedallar kerak bo'ladi. Tushuntirib o'taman. Keyin mana bu ko'rsatkichlar tablosi, taxometr, mana bu gazni bosganingizda ko'tariladi. O'sha gaz qanchalik bossangiz, o'shuncha bilinaveradi mana shu orqali. Mana bu spidometr tezlikni o'lchaydi. Ko'rsatkichlar benzin, boshqa narsalarni ko'rsatadi. Keyin mashinaning ikki tarafida mana bu gitaralari bor. Bu buni nima aylantirish orqali siz laboyda suv sepib oynani artishingiz mumkin. Bu keyin mana bunisi tepadan ko'rsataman. Bu faralarni yoqib o'chiradigan gitara deyiladi bu. Bizga keraklilari eng asosiy mana shu. Siz mashinaga joylashib oldingiz, nima qayerdaligini bilib oldingiz, mana qo'l bemalol skorost ishlayapsiz, qo'l tormozi. O'zingiz misol mashinaga kirdingizmi, hamma narsani qayerda joylashganini ko'rib oldingiz mana. Mashinaga kalitni zamokka tiqamiz. Xo'p, bunda 3ta bosqichda o'talinadi, yurilma qilinadi. Buraladi. Birinchisi buralganda mana ko'rishinglar mumkin. Faqat magnitofon yonadi. Bu kerak emas bizga. Keyingisida albatta akkumulyator bo'ldi. Hamma elektronikalari yondi mashinani. Bu o'sha bosqichda qop ketmasligi kerak. Akkumulyatoringizni yeb qo'yadi. Keyin bundan keyingisi 3-chi bosqichida mashin o'ta oladi. Undan oldin sizlarga ko'rsatadigan narsalarim bor. Endi xo'p, o'taltirishdan oldin nima qilish kerak? Birinchi o'rinda sizlarga pedallar bilan tanishtirib o'tay. Xo'p. Bu mexanika mashinalarda 3ta pedal bo'ladi. Mana bu stiplina yoki nuqta desa ham bo'ladi. Mana buni har doim o'rganish kerak. Mana shu chap oyoq har doim mana shu narsani bosadi, shu pedalni. Mana shu uchun, mana bu tormoz yoki boshqa narsalar emas, faqat mana shu narsa uchun chap oyoq mas'ul mana shu narsaga.
Xo'p, o'rtadagi tormoz va o'ng tarafdagi gaz. Mana bu o'ng oyoq mana shu tormoz va gazga mas'ul. Oyoqni o'rgatishingiz kerak. O'shanda haydayotgan payt chaqib ketmaysiz. O'taltirayotgan paytda mana shu narsani oxirgacha bosib o'taltiriladi. Bu hozir 2018-yildan keyingi mashinalarda hammasi shunaqa chiqyaptiki. O'sha stiplenani bosib o'taltiriladi. Bo'lmasa o'tilmaydi mashin. Buni foydasi ko'p. Tormoz bosayotgan paytda misol gaz bilan ketyapsiz. Shuni ketilyapti. Tormoz bosayotgan paytda shuni bosish kerak. Mashin o'chib qolmaydi. Yumshoq to'xtaydi. Stiplena har doim mana bu oyoq turish kerakki, chap oyoq tayyor turish kerak bosishga. O'ng oyoq faqat gaz bilan tormoz. Shu narsani oyoq bilan ancha mashq qilishingiz kerak. Stiplenani bosib, so'l gaz bilan bosish yoki kemani yana bir narsa o'taltirdingiz, skorostni urganingizdan keyin mashinada haydash boshlangan paytda mana shu narsa mana oxirgacha bosildi, skorost stiplenani bosib, skorost uriladi va mana gaz. Gazimda yarim bosasiz, keyin sekin qo'yib yuboriladi. Stiplenni sekin qo'yib yuboriladi, mashin qo'zg'aydi. Shunday sekin ketaveradi. Agar tormoz bosmoqchi bo'lsangiz, albatta stiplena bilan tormoz bosiladi. Bu mashinda yumshoq qo'zg'alish va to'xtashiga yordam beradi. Detallarni tushunib oldik. Endi bu narsani ko'rsatganimdek qilib mashq qilishingiz kerak, oyoq o'rganish kerak shu narsaga. Keyin mana skors. Nima bu skors richagi? Xo'p. Tezlikni uzatmasi deydimi shunaqa narsa. Keyin bu qo'l tormoz. Ruscha ruchnoy tormoz deyiladi. Xo'p. Bu nima? Mana bu narsa o'sha tezligimizda o'sha mashin boshqaruvida eng muhim narsalardan. Hozir mana bu hali stoy turibdi mashina. Mana shundan ko'rib bemalol nima qilasiz? Mana 3 bilan 4 o'rtasida turibdi hozir skorsimiz. Hozir agar 1 ga olmoqchi bo'lsak, mana chiziq bo'yicha mana 1. Stiplenani oxirgacha bosib, 1 ga shuna uriladi. Mana 1. Keyin orqaga qilsa mana 2 o'sha chiziq bo'ylab. De qo'ysak mana hali stoy bo'ldi. Mana to'g'riga qo'ysak 3. Orqaga olsak 4-inchi skors bo'ladi va mana bu 5-inchi skors. Boshqa mashinalarda ham xuddi shunaqa, faqat Nexia bilan boshqa mashinalar farqi, masalan, boshqa mashinalarda bunaqasiga 5 ta bu tarafiga olish iloji yo'q, o'shanaqa bo'lsa edi zadni bo'lardi orqaga yurish. Nexialarda bunaqa mamandaqa narsasi bor, bunda ko'tariladi va ko'proq buyoqqa bo'ladi-da, keyin mana oldiga qo'yilsa mana bir emas, mana bu yoqqa ketdi. Zadni bo'ladi, o'sha orqaga aytiladi. Endi yana ko'tarib, bunday qaytarib qo'yamiz, mana hali stoy bo'ldi. Mana bu har doim ko'tarilgan turish kerak, qo'l tormoz. Bunday manday turmash kerak. Agar siz mashinada o'taltirdingiz, o'sha skorost urdingiz va oxirida mana shu mana qo'yib yuborib, keyin gazni bosib ketaverasiz. Hozir yopib turadi. Bu skorostni ham mashq qilasizlar. O'sha qaramasdan turib, o'sha necha skorga urayotganingizni bilishingiz uchun mana shuni mashq qilish kerakki, harakat davomida faqat yo'lga qarab ketasiz. Bu narsalarga qarab boshqarilmaydi, chalg'imaslik kerak. Shuncha qo'lingiz o'rganish kerak. Nechaga urayotganingizni hammasini nima qilishingiz kerak. Keyin endi qo'zg'alishni boshlaymiz. Qanday bo'ladi? Birinchi o'rinda o'taltiriladi mashin. Mana 1, 2, mana 3-inchisi mana stiplena oxirgacha bosiladi va mana o'taldi mashin. Skors hali stoy turibdi. Qo'l tormoz ko'tarilgan. Mana mashin o'tilgan holatda turibdi. Endi nima ish qilishimiz kerak biz? Endi haydash uchun. Birinchi o'rinda mana stiplenada turibdi oyoq.
skors urishim uchun o'sha steplenani bosgan holda birinchi skorsga uriladi. Mana birga urdim. Va qo'l tormozini tushiraman pastga. Va qarang mana. Ovoz eshitilyapti. O'sha ovoz eshitilgandan keyin da sekin qo'yib yuboriladi. Misol menda eshitildi ovoz. Da qo'yib yuboriladi. O'sha payt yuradi mashin. Lekin tormoz bilan mana to'xtaydi kerak biz. Siz agar hozir ovoz ham eshitilmay qolyapti mashinalarda texa bo'lganda mana taxometr bor. Mana bu. Gazni bosgan paytingiz qarang, mana bilinyapti. Mana shu gaz o'sha narsani bilingan holda shuni o'sha ko'tarilaveradi siz. Steplenani sekin qo'yib yuborasiz, o'sha mashin joyidan qo'zg'aladi. O'sha holatda 1-2 marta yarim metr, 1 metr ozgina qo'zg'alib to'xtab, sekin-sekin masofani 5 metr yurib yana to'xtab shunaqa qilib o'rganaversangiz, o'shanda hayajon ham bo'lmaydi va oson o'rganasiz. Mana o'tirgan holimizda mashq qilinadi. Birinchi o'rinda pedallarni bosishga, chap oyoq har doim steplenada bo'lishi kerak. Steplenani bosishga mas'ul qaruvchi. Boshqa tormozlarga umuman aralashtirmang. O'ng oyoq har doim gaz va tormozni bosishi kerak. Bu narsani mashq qilasiz, mashinada o'taltirmasdan turib, o'chgan holida mashq qilasiz. Birinchi o'rinda keyin qo'zg'alayotgan paytingiz birdan ketasiz. Bunday hech qanaqa hayajon boshqa narsa bo'lmaydi, o'rganasiz. Va ikkinchi topshiriq skorsti. Skorsti qaramasdan turib, yo'lga qarab turibsiz, umuman boshqa joyga e'tibor qilmaysiz. Qaramasdan turib, o'sha har doim skors urayotgan payt steplena bosiladi. Masalan, 1 ga ketyapsizmi? Tezlikni ko'paytirmoqchisiz, 2 ga olmoqchisiz. Yana o'sha steplenani bosasiz va ikkinchi 2 ga urasiz. Bu yana o'sha 3-4 shuni davom etaveradi tezlashgan sari mashina. Xo'p, o'sha narsani har doim mashq qilingki, zadniga urishga ham umuman chalg'imaslik kerak bu narsa muhim. O'sha to'g'ri ketayotgan payt bemalol o'sha pedalga qaramasdan turib nimani bosayotganingizni bilishingiz kerak. Bir skorsni urayotganingizda va albatta qo'l tormoziga e'tibor qiling. Har doim mashinani o'chirgan paytingiz ham skors xolisda turishi kerak, o'rtada turishi kerak. Va mana bu qo'l tormozni ko'tarib qo'ygan bo'lishingiz kerak. O'taltirdingiz. O'sha skors urildimi? Oxiriga mana qo'l tormozni tushiriladi. Keyin mana sizlarga endi xatolarni ko'rsatib o'taman sizlarga mana. O'tirdik. Albatta kamar taqiladi. Bu narsani boshidan taqib o'rgansangiz, keyin odat tusiga aylanib qoladi, bu yaxshi. Xo'p. O'tirganmiz, qaraymiz birinchi xolisda turibdi mashin. Qo'l tormoz ko'tarilgan va steplenani oxirigacha bosamizda. Mashinni o'taltiramiz. O'sha gaz tormozlarni bilasiz, hammasi oyoq joyida turibdi. To'g'riga qarab skors 1 ga uriladi. Urdik va qo'l tormoz tushiriladi. Va naqan sekin gazni andaqa narsada mana bu gaz, mana bu steplena bo'ladigan bo'lsa, gaz. Gaz steplena bosilgan turibdi. Sekin gazni yarim bosdingiz-a, qo'yib yuborasiz. Sekin qo'yib yuborasiz. Ketadi. Sekin bo'laveradi. Xuddi shunaqa bo'lib o'rgansa bo'ladi. Ko'pchilikda qiladigan xatosi mana bu narsa. Qanday desin bu? Xatoni ko'pchilik qiladiki, mana mana shu gaz bo'ladigan bo'lsa, bu steplena bo'ladigan bo'lsa, mashina gazni yaxshi bosmasdan turib, masalan, yarim emasda, yarim bosmasdan turib, birdan steplenani ko'tarib oladi. O'shanda mashina siltanadi, to'xt o'chib qoladi. Unga ham qo'rqish kerak emas, boshida bo'lishi mumkin. Lekin har aytgan narsalarimni mashq qilib, o'sha narsani boshlasangiz, umuman unaqa narsa kerak emas. Unaqa narsa xato ham bo'lmaydi. Endi mana skorsga urdik. Qo'l tormozni tushiramiz. Va bir haydab ko'ramiz. Sekin qo'zg'aladi mashin.
har doim chap oyoq steplenida bo'lishi kerak. Orqaga haydashga ham bo'ladi. Albatta to'xtagan payt xalos yoqilinadi, qo'l to'g'rimiz ko'tariladi va oxirida steplenadan olinadi oyoq. Ungacha steplenada turish kerak oyoq. O'sha mashin qo'zg'alib ketmasligi uchun, boshqa narsa uchun va steplenadan olgandan keyin o'chiriladi mashin. Birinchi darsimiz tamom. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.